Faqatgina treyderlikdan topgan pulingizga hech nimadan kamchilik sezmasdan yashashni xohlaysizmi? Unaqada bugun men siz uchun tayyorlagan 4 ta pog'onadan iborat kichkina retseptni yaxshilab eslab qoling. Hammasini to'g'ri bajarsangiz, natija o'zini ko'p kuttirmaydi. Video odatdagidan uzunroq. Shuning uchun naushniklarni taqib olib, hech nimaga chalg'imasligingizni maslahat berardim. Bizani har bitta videomizda qo'llab-quvvatlab, erinmasdan videolarimizni Instagram storieslarida, Telegram gruppalarida yaqinlari bilan bo'lishayotgan do'stlarimizga kattadan-katta rahmat. Bu yaxshiliklarni unutmaymiz. Joningiz omon bo'lsin. Hammaga salom internet, sizlar bilan Dado. Bugungi videoda siz natijaga emas, balkim jarayonga e'tibor qaratish, depozitingizni himoya qilish, xatolarni dars sifatida ko'rib chiqish Trader uchun tuzoqlar haqida gaplashamiz. Keling, bundoq qilamiz. Bitta qarashda qiyin bo'lgan mavzuni o'zimizning tilda va ko'pchilikka tanish bo'lgan misollar bilan tushunib olamiz. Natijaga emas, balkim jarayonga e'tibor qaratish. Oldiniga natija deganda nimani tushunamiz? Keling, maktabimiz misolida ko'raylik. 9 yillik maktabda o'qidik. Bitirayotganimizda qizil diplom yoki sertifikat oldik, to'g'rimi? Kim qanaqa o'qiganiga bog'liq endi bunisi. Yaxshi o'qiganlarning natijasi qizil diplom, koridorda o'qiganlarning natijasi sertifikat yoki attestat bo'ldi. Natijalari yaxshi bo'lishni xohlaganlar 9 yillik o'qish jarayoniga ahamiyat berishgan, to'g'rimi? Ahamiyat bering, asosiy diqqat aynan jarayonga. Yakuniy natija bo'lsa, o'zi keladi. Demak, bizani treyderlik ishimizda ham xuddi shu holat. Faqat yakuniy natijani o'ylab, ya'ni daromad olishni nazarda tutaman. Ish jarayonida qilinishi kerak va bajarilishi shart bo'lgan juda muhim qoidalarni esdan chiqarmasligimiz kerak. Xullas, oddiy qilib, natijani zo'rini olishni xohlasangiz, hozir qilayotgan ishlaringizga ahamiyat bering. Natija bo'lsa, ya'ni soqqa o'zi hamyoningizga keladi. Xavotirmang. Bo'ldi. Endi rejada faqat jarayonga ahamiyat kuchli bo'ladi. Xuddi robotga o'xshab bitta tempda ishlayman desangiz, sal shoshilmang. Bitta birikta nozik taraflarini bilib olishingiz kerak. Reja va maqsad bilan ishlash yaxshi. Bu bilan men sportlashmayman. Lekin bu oddiy kundalik hayotimizdagi maqsadlar va rejalar bilan tradingdagi maqsadlar va rejalar tubdan farq qilishini esingizdan chiqarmang jigarim. Tradingda jiddiy maqsad yoki reja sizga foydadan ko'ra ko'proq zarar keltirishi mumkin. Misol, siz kuniga depozitingizga plus 5% yo'q, plus 15% qilishni maqsad qildingiz deylik. Mana bunga e'tirozim yo'q, bemalol, lekin bitta narsani bilib oling. Jigarim, bu ishingiz xato. To'xtay, dadosh, nimaga unaqa deyapsiz? Nimayam bo'lardi. Yaxshi niyat yarim mol-ku deyishingiz mumkin. Lekin bu maqolni tradingdan tashqari vaziyatlarga etsa bo'ladi. Faqat trading emas. Yo'q, men o'zim bilaman nima qilishni desiz, bemalol. Lekin ogohlantiraman. Depozit yo'qotilishi yoki depozitni katta qismi bilan xayrlashishga majbur bo'lishingiz mumkin. Agar bunaqa holatlarni depozitingizga ravo ko'rmasangiz, demak, bugungi mavzu aynan siz uchun jigarim. Hozir hammasini bir boshidan ko'rib chiqamiz, hech nimaga chalg'imay maslahatim. Xo'p, nimadan boshlashimiz kerak unda? Oddiy kundalik hayotimizni misol qilib olaylik. Aniqrog'i biron bir maqsad yoki rejani olaylik. Misol uchun, ikkita ortiqcha vazni bor dumboqlarni tasavvur qilaylik. Ikkalasini ham yozga kamida 10 kg vazn tashagisi kelyapti. Birinchi dumboq yozga 10 kilo vazn tashashim kerak deb xayol qiladi-da, hech nima harakat qilmasdan har kunlik odatiy ishlariga qaytadi. Ikkinchi dumboq maqsadini aniqroq qo'yadi. Misol uchun, 1-iyungacha 10 kilo vazn tashiyman deydi-da, harakatni boshlaydi. Agar rejaga asosan kuniga kamroq gram vazn tashayotganini sezsa yoki ko'rsa, 2 barobar ko'proq shug'ullanadi. Shu bilan 2-chi dumboq yozgacha qo'yilgan maqsadiga yetadi. Bu aniq, faqat harakatdan to'xtamasa bo'lgani. Keling, shu narsani biznes temaga o'giradigan bo'lsak, biznesda ham xuddi shu narsani guvohi bo'lishimiz mumkin. Misol sifatida bir xil imkoniyati bor 2 ta qurilish firmasini olsangiz, har biriga bittadan bir xil ko'rinishdagi uy qurish zakazi tushdi. Birinchi firma soqqani oladi-da, vaqtni cho'zadi, arzonroq material yoki ish kuchini qidiradi, oxirida o'ziga ko'proq soqqa qoldirish niyatida. Ikkinchi firma bo'lsa, hammasini hisob-kitobini oladi-da, maqsadni aniqroq qo'yadi. Har kunlik ishlarni qoldirmasdan hatto ortig'i bilan bajaradi. Ish sifatini pasaytirmaydi va natija zo'r bo'lishi uchun vaqtini ham ayamaydi. Agar planni bajarishga ulgurmayotgan bo'lsa, 2 barobar ko'proq vaqt sarflab bo'lsa ham qo'yilgan vazifani bajaradi. BTM hammasi aniq. Birinchi firma uzog'i bilan 1 yilda xona vayron bo'lsa, ikkinchi firma shu kechishida katta mega qurilish kompaniyalaridan biriga aylanadi. Keling, tangani boshqa tarafini o'giramiz endi.
oddiy turmush tarzimizdagi rejalarni misolini ko'rdik. Lekin yuqorida aytganimdek, tradingda aniq sanaga, aniq bir summani olishni maqsad qilmasligingiz kerak. Bu yangi boshlayotgan treyderlar va anchadan beri shu ish bilan shug'ullanayotgan treyderlarni nimaga men soqqamni yo'qotyapman degan savollariga aniq va londa javob bo'la oladi. Nima unaqa deyotganimni juda ham yaxshi bilaman. Hozir siz ham shuni bilib olishingiz kerak. Va albatta, esdan chiqarmasligingiz shart. Oldiniga natijaga emas, to'g'ri harakat jarayoniga ahamiyat qaratishingiz kerak bitta. Bilamiz, bozor o'zgaruvchan. Sizga bugun +5%, ertaga -8% olib kelishi yoki teskarisi, bugun +8, ertaga -5 berishi mumkin. Bir yilda bayramlarni hisobga olmaganimizda 240 kun ish kunimiz bor. Agar siz $1000 depozitimga kuniga +1%dan ishlasam, demak bir yilda 240% qilaman va depozitim shunda $240,000 bo'ladi deb hisoblab chiqqan bo'lsangiz, o'tovaring bu hisob-kitobingizni. Bu ish unaqada uzoqqa bormaydi. Har kuni bitta ritmda ishlashingizni talab qiladigan savdo sistema ertami kechmi bozor harakati o'zgarganda depozitingizni katta yo'qotishlarga olib kelishi sizni bo'lsa depressiyaga tashlashi mumkin. Xo'p, unda nima qilishimiz kerak? Avvalambor, soqqaga diqqatingizni qaratmasdan o'zgaruvchan bozor harakatiga diqqatingizni qaratishingiz kerak. Bu sizni xuddi katta okean to'lqinlarida mohirona kemasini eson-omon olib chiqadigan kema kapitaniga aylantiradi. MRT qoidalarini bilasiz-a? Bu money management, risk management va time management. Bu uchta trading asoslarini o'zingizga kemangizga yordamchi qilib olsangiz, kemangiz cho'kib ketmaydi hech qachon. To'g'ri savdo rejasi bo'lishi kerak, lekin yuqorida aytganimdek, aniq vaqt va summaga qaratilgan bo'lmasligi kerak. Unaqada qanaqa reja asosida ishlashimiz kerak degan savol tug'iladi. Keling shuni maydalab tushunib olishga harakat qilamiz. Avvalambor, kundalik hayotingizda tartib bo'lishi kerak. Hamma guru treyderlar asosiy diqqatni savdo rejamizga qaratishimiz kerak deyishadi. Lekin bitta narsa esdan chiqarmasligimiz kerak. Avvalambor, biz trik jonmiz. Kundalik hayotimizda tartib yaratishimiz kerak. Hammaning hayotiy vaziyati har xil. Men buni to'g'ri tushunaman. Shuning uchun ham umumiy tushunchalarni sizga bermoqchiman. Savdodagi natijalaringizga ertalabdan uyg'onib, kuni bo'yi nimalar qilganingizdan to uxlashga yotguningizgacha qilgan ishlaringiz ta'sir ko'rsatishini esdan chiqarmasligingiz kerak. Misol, sog'lig'ingizga zararli mahsulotlarni iste'mol qilsangiz, uni ustiga yana tamakki va alkogolni qo'shsangiz. Hech qanaqa sport yoki jismoniy tarbiya bilan shug'ullanmasangiz. Undan ham yomoni 7 soatdan kam uxlasangiz. Uyquni o'rniga kechasi bilan telefon qovlasangiz. Nima deb o'ylaysiz? Natijasi qanaqa bo'ladi? Agar shularni hammasi sizni savdoyingizga aloqasi yo'q deb hisoblasangiz, adashasiz. Esingizda bo'lsin, biz treydermiz. Treyder bu trik jon. Tanamiz va ruhimiz sog'lomligini ta'minlashimiz kerak. Shundagina diqqatni jamlash, yangi narsalarni o'rganish va savdo paytida to'g'ri qarorlarni qabul qilishimiz imkoni bo'ladi. Bunga erishish uchun oldingizga asosiy qilib 3 ta shartni qo'yishingiz kerak. Birinchi shart: sog'lom turmush tarzi bu asos. Birinchidan, har kuni foydali va vitaminlarga boy mahsulotlarni iste'mol qiling. Ikkinchidan, har kuni 30 daqiqa jismoniy tarbiya bilan shug'ullaning. Uchinchidan, har kuni 7-8 soatdan kam uxlamang. Xo'p, yuqoridagi aytilgan narsalarga amal qilasiz deylik. Keyingi amal qilishingiz kerak bo'lgan qoidalarning ikkinchisi grafiklarni tahlili. Sdelkalarga kirishimizdan oldin nima qilamiz? Grafiklarni tahlil qilamiz, to'g'rimi? Esingizda bo'lsa, tahlilga har kuni vaqt ajrata olishingiz kerak. Nima qilaman sdelkalarni ochmasam, grafiklarni tahlil qilib degan savol kelishi mumkin xayolingizga. Mani javobim, bu sizdagi disiplinani tarbiyalaydi. Shundan kelib chiqib, keyingi ikkinchi sharti. Bozor tahlilini tugatmaguningizgacha hech qachon savdoga kirmang. Oddiy qilib aytsam, grafikni ochishga uspet qilmasdan, sdelkalarni tapir-tupir ochib tashlamang. Shu ikkinchi shartni mustahkamlash uchun sizga sabr-toqat kerak. Oddiy lifhack. Agar siz tabiatan sabr-toqatli bo'lsangiz, demak, tabiatan treyderlikka talantingiz bor. Treyderga sabrli bo'lish juda ham muhim. Esingizda bo'lsin. Endi qarang, hamma narsani me'yorida bo'lishini ta'minlashingiz kerak. Sabr deganimda ham bu ertalabdan kechgacha ham 12 soat
soat grafika tahlil qilib, bitta sdelka ochin yo ochmayin demayman. Odam miyasi shunaqa qiziq xususiyatga egaki, oddiy ma'nosiz vaziyatlardan ma'no qidirishi. Eng qizig'i qatandir topishi ham biladi. Shunga oddiy maslahat. Grafikni tahlil qilishni boshladingiz deylik. Birinchi 15-20 daqiqada qulay vaziyatni ko'rmadingizmi? Demak, sdelkalardan chetda turing. Bozor hech qatga qochib ketmaydi. Undan ko'rasi kechagi o'tgan mavzularni takrorlay. Grafikdan hozir mana sdelka ochishga vaziyat keladi deb kuningizni monitor oldida o'tkazmang. Grafiklarga bo'lsa, ora-chorada ko'z tashlab turing. Xullas, 3-chi shart. Kuniga grafiklarni tahliliga 30 daqiqadan ko'proq vaqt sarflamaslik. Depozitingizni himoya qilish. Esingizda bo'lsin. Tradingda asosiy vazifangiz bu depozitingizni asrashingiz. Ko'proq foyda olish niyatida 100 talab sdelkalarni ochib tashlamasligingiz kerak. Misol, siz bugun taxminan plus 5% ishlashni xohlayapsiz, lekin kechqurunga kelib 3% plusdasiz. Sdelkalarni ochishga qulay vaziyat topolmadingiz deylik, lekin qolgan 2% ni ishlash xohishi tinch qo'ymayotgan bo'lsa, boya aytganimdek, miyamizni o'zi uchun qulay vaziyatlarni yo'q joydan topib oladi. Esingizda bo'lsin, bu holat plus 3% ishlaganingizdan ko'ra ko'proq pulni tashlab ketishingiz mumkinligini darakchisi bo'ladi. Bu ham hali minuslarda o'zingizni to'xtata olishingizga bog'liq. Shuning uchun ham depozitni saqlash va vaqtida ishni to'xtatish degan qoidaga amal qilishingiz kerak. Darajada minus olgan taqdiringizda ham to'xtashingiz kerakligini esdan chiqarmang. Bu butun depozitingizni yo'qotishdan ko'ra yaxshi. Yangi qulay vaziyat kelsa-yu, sizda bo'lsa, sdelka ochishga depozitingiz bo'lmasa, undan yomoni yo'q. Minusni ertaga yo indinga yopib ketishingiz mumkin, lekin 0 depozit bilan hech nima qila olmasligingiz esingizda tursin. 90% treyderlar depozitini yo'qotadi degan iborani eshitgandir. Bu 90% treyderlar depozitini asrash o'rniga bir kunda depozitlarni yo'qotilgan bir qismini qaytarish niyatida qolgan depozitini ham 0 ga olib borishadi. Buni boshqarishi oddiy usuli. O'zingiz uchun necha foiz minusga kirganingizda ishni to'xtatishingiz kerakligini belgilab oling. Misol, maksimum 10% bo'lishi mumkin. Oddiy qilib, sifatli sdelkalarni ochishga harakat qiling. Sdelkalarni soniga emas, sdelkalarni sifatiga ahamiyat qarating. Xatolarni dars sifatida ko'rib chiqish. Xatolarni ustida ishlamasangiz, ertaga yig'ilib, bir kunda hamma qilgan xatolaringizni qatorasiga qaytarsangiz, depozitingizni katta qismini yo'qotishingiz turgan gap. Bu unaqa ishlamaydi. Xatolarga ahamiyat qilmaslik, minuslarni payqamaslik kerak, faqat plus natijalar haqida o'ylash kerak deganlar bo'lsa, sizlarga real rahmon keladi. Bepul maslahat jigarim. Xatolarda to'xtab qolish kerak demoqman. Aksincha, xatolarni ustida bitta minusdan keyin ishlasangiz, depozitingiz butun qoladi. Yo'q desangiz mayli. Unaqa qaysarlar oramizda yo'q emas. Tasavvur qiling, bugun minus sdelkadan keyin o'sha xatoni ustida ishlamadingiz. Ertaga yana shu xatoni qildingiz. Yana uni ustida ishlamadingiz. Xullas, qaysarlik qilishingizga qaramasdan bozorni o'zi sizni tarbiyalab qo'yadi. Depozitingizni 1-2 marta olib qo'ysa, hozir aytayotgan gaplarimga qaytasiz. Shubhalanmang. Agar depozitingizni 0 gacha olib borishni xohlamasangiz, unda bir qator savollarga javob bering. Hamma minuslaringizni eslay olasizmi? Mayli, osonroq savol, eng oxirgi minusingizni eslay olasizmi? Ularni yozib olganmisiz? Nima sabab bo'ldi minusga kirishingizga? Shu 4 ta savolimdan qaysi biriga aniq javobingiz bor? Har safar nimaga unaqa bo'ldi? Qatta xato qildim degan savolni o'zingizga berishingiz kerak. To depozitingizni tugashini kutmasdan. Birinchi qiladigan ishingiz savdo sistemangizdan chetga chiqib ketmadingizmi? Shuni aniqlang. Ikkinchi qiladigan ishingiz depozitingiz boshqaruvida xatolik qilmadingizmi? Shuni aniqlang. Agar shu ikkala savolni hammasiga amal qilgan bo'lsangiz, buni bozorga noqulayligi va kutilmagan holatlarga yozib qo'yishingiz mumkin. Bitta sizni aybingiz yo'q demak. Aniq qatta xato qilganingizni bilsangiz, shu joyi o'zida o'zingizga yozib qo'yishingiz kerak. Misol, sdelkalarni trend bo'ylab ochmaganingizni, support va resistance tasdiqlanishini kutmasdan narx burilishiga umid qilganingizni yoki aksincha narxu yo bu darajani yorib o'tishiga umid qilganingizni, katta summa bilan sdelkaga kirganingizni yoki shetda o'zida sdelkaga joy kirgiz kelgani va hokazo. Hammada vaziyat har xil. Shunaqa gaplar bilan o'zingizni kritika qilmasangiz, hamma joyda bozor aybdor yoki boshqa bahona bilan qop ketaverasiz. Oldiniga xatolarni kamroq qilishga harakat qiling. Jigarim, bilaman, bozor kutilmagan vaziyatlarga to'la. Uni ustiga yana o'zingizni oyog'ingizni chalsangiz, undan ham yomoni yo'q manimcha. Yiqildingizmi? O'rningizdan turing. Ustingizdan changi qoqib tashing. Keyingi safar bu joyda
ehtiyotroq bo'lishingiz kerakligini esingizda tuting. Keling, shuni bizani ishimizga o'g'irib ko'rib chiqamiz. Sdelka minusga kirdimi? Bir pasga to'xtab, sababini aniqlang. Bozor qaysarligi va kutilmagan holatmi? Yoki o'zingizni xatoyizmi? Yo'yi biroq yozing hamma narsani. To'y kayfiyatingizdan tortib, qaysi hafta kunida ishlayotganingizgacha. Misol 28.02.2022. Soat 04:30. Dushanba kayfiyat o'rtacha. Yevro dollar juftligi. Pozitsiya long. Kirish nuqtasi 1.1175, stop 1.1165, take 1.1205. Natija: сделка стопта ёпилди. Хатоим: стопни жуда кичкина олганман. Шетда ўзингизга савол беришингиз керак. Нимага кичкина стоп олдим? Қўрқдим ёки стоп нималигини яхши билмайман. Буни ечиман. Стоп ҳақида яхшироқ ўрганишим керак. Кейин ҳамма ўзингизга берган саволларингизга жавоб қидиришни бошлайсиз. Ишни тўхтатасиз-да, ҳамма етмаётган маълумотларни қидирасиз. Тушунтира олдим деб умид қиламан. Endi bitta misol keltiray, nima haqida gapirayotganimni tushunishingiz uchun. Boks murabbiysi o'z shogirdini sparingini birinchi raunddan boshlab videoga oladi-da, keyin tinch xonasiga chaqirib, qatta qanaqa xatolari borligini shogirdiga tushuntiradi. Bu xatolarni ustida ishlash oqibatida murabbiy o'z shogirdini zaif tomonlarini yopadi. Bu nafaqat boks, bu boshqa sportlarga ham tegishli. Murabbiy shogirdini xatolarini ustida ishlamasa, shogirdi jiddiy jarohat yoki mag'lubiyatga uchrashi hech gap emas. Bu tema bizani kasbimizga ham taalluqli. Siz ham video qiling, demayman. Imkon bo'lsa bemalol. Agar erinmasangiz, bu juda ham yaxshi fikr. Agar oddiy qog'ozga qo'lingiz bilan misollari bilan yozsangiz, undan yaxshiroq narsa bo'lmaydi. Trader uchun tuzoqlar. Man hozir traderligi minus olib keladigan 3 parazitlarni sanab o'taman. Shularni xayolingizdan chiqarib tashlaysiz deb umid qilaman. Hamma treyderda boy bo'lish yoki bo'lmasa, katta daromad qilish niyati bor miyada. Bu birinchi parazit. Bu sizni keragidan ortiq savdo qilishingizga va katta risk oqibatida depozitingizni boshqara olmaslikka olib kelishi mumkin. Depozitni yo'qotishdan qo'rqish. Bu ikkinchi parazit. Bu sizni bir oydan ko'proq demo hisobda qolib ketishingizni sababchisi bo'ladi. To'g'rirog'i, demoda 1 yildan ham ko'proq o'tirganlar bor. Hammaning sababi har xil. Buni tushunaman, no man hozir imkoni bo'lsa depozitni yo'qotishdan qo'rqadiganlar haqida gapiraman. Esingizda bo'lsin, qatorasiga minuslardan keyin savdo sistemasini mukammallashtirish uchun ishlatadigan demo vaqti kirmaydi bunga. Yangi narsalarni demoda qilishimiz kerak. Realda xatolarning narxi baland bo'lishi mumkin. Shunga tajribalarning hammasini demoda qiling, lekin hech qachon qo'rqmang va qop ketmang demoda. Xatolarni tan olmaslik. Bu bizani 3-chi parazitimiz. Bunda treyder sdelkalarini o'zi xohlagan tarafga ochganida sdelka unga qarshi yurishini misol qilsa bo'ladi. Xato qilganini tan olmasdan, sdelkalarini o'ylamasdan strahovkalash yoki stopni uzoqlashtirish depozitni katta bo'lagini yeb qo'yishi mumkin. Har doim esingizda bo'lsin, bozorga siz kimligingizni umuman farqi yo'q. Oyjoningizni pahlavonimisiz, yo'q adajoningizni shirin qizalog'imisiz, sizni qanaqa tanish bilishlaringiz borligi bilan ham ishi yo'q bozorda. Betta hamma barobar. Imkon hammada bir xil. Hech kimni birovdan kam joyi yo'q bet. Hamma narsa sizni o'zingizga bog'liq. Thomas Edison bir vaqtlar aytgan: "Bizning eng katta zaifligimiz taslim bo'lishimizdir. Muvaffaqiyatga erishishning eng ishonchli yo'li bu yana urinib ko'rishdir." Jonis omon bo'lsin. Siz bilan Dado bo'ldi.